yo'limizni topishimiz lozim. Bizlarga kelib hech kim yordam bermaydi. Yana bir bor aytaman. Bizlarga ko'mak berishi mumkin. Bizlarga qanaqadir yordam berishi mumkin, lekin asosiy bizlarni yukimizni ko'taradigan o'zimiz. Sizlar bilan Shumbola kinosidagi mana bu mashhur epizodni tahlil qilamiz. Hoji bobo, bir masalaga shubha qilib qoldik. Abo Muslimi sohibi Qur'on bilan Nosiri Sayyor jang qilgan ekanlar. Ana shu jangda Nosiri Sayyor Abo Muslimining boshlariga gurzi garron bilan urgan ekanlar. Ana shundan keyin Abo Muslimi yerga tizzalarigacha kirib ketganmilar yoki bo'lmasam bellarigacha. Tahlilni boshlashdan oldin iltimos videoga like bosib qo'ying, bu bizni qo'llab-quvvatlaganingiz bo'ladi. Agar oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga 3 raqamini qoldiring, bu biz uchun juda ham muhim. Asli biz tariximizni juda yaxshi bilmaymiz. Mana bu ikkita aytilayotgan qahramon ham bizi tariximizga bevosita aloqador. Keyin ikkalasini ozgina ko'rib chiqamiz. Abu Muslim bu aslida qul bo'lgan. Qul savdogarlari uni Abbosiylarga sotib yuboradi. Keyinchalik Abbosiylar uning noyob iste'dodi yetakchiligidan foydalanib, o'zining xalq harakatini qo'zg'atadi. Ya'ni Abbosiylar o'sha vaqtda taxtga da'vogar edi. Sodda tushuntiradigan bo'lsak. U vaqtda esa taxtda Ummaviylar bo'lgan. Abbosiylar harakatini Abu Muslim boshlab beradi. O'sha vaqtda Abbosiylarning bayrog'ining rangi qora edi. Ummaviylarniki oq edi. O'z navbatida bu oq va qora jangi ham deb nomlangan tarixda. Nasr ibn Sayyor esa o'sha vaqtda Xuroson valisi bo'lgan, ya'ni Ummaviylarning valisi. U bir necha bor xalifaga maktub yozadi. Qandaydir xalq harakati paydo bo'lib, e'tibor beringlar. O'sha mashhur maktub bu. Lekin Ummaviylar e'tibor bermaydi. Keyinchalik Nasr ibn Sayyor va Abu Muslim o'rtasida katta jang bo'ladi. Mana bu Shumbolada aytilayotgandek hazil tariqasida bu yerda Nasr ibn Sayyor yutmagan aslida. Aslida Abu Muslim yutgan. Keyinchalik Nasr ibn Sayyor ruhiy xastalik va mag'lubiyat alami, qiyinchilik, ochlikdan 748-yilda vafot etadi. Shahar nomini ham yozib qoldiramiz. Abu Muslim g'alaba qozonadi, Abbosiylar hokimiyat tepasiga keladi. Lekin qarasaki Abbosiylar bu Abu Muslim kuchayib ketyapti. Xalq orasida obro'yi kuchli. Kelinglar buni ham yo'q qilamiz deb uni aldab saroyga chaqirib olinadi va bir nechta qilichbozlar tomonidan xiyonatkorona o'ldirib yuboriladi. Men eskirdim, shaltog'im chiqqan, shashtim o'chgan, qabog'im so'lgan, bir zo'r yigit ichimda o'lgan, kulbamga ham sig'aman zo'rg'a, xira tortdim, qulog'im og'ir, har kechqurun yutadi to'rva, har kunduzi so'raydi taqdir, o'ylanmasdan qolganman, boshim g'uvillaydi, to'g'risi bo'm-bo'sh, gohi indamay titrar, tumshuqchasi sinib ketgan qush, men eskirdim, shaltog'im chiqqan, foydam tegmas, mum qotgan ensam, ketay desam, tavomda qurb yo'q, ovozim yo'q, baqiray desam. Abduvali Qutbiddin she'ri. Orzulardan kechishga majburlar hayot. Chunki ular kulishi uchun mas'ul inson sen. Oilam orzusi uchun bugun bir chetda, o'z orzularidan kechgan o'sha men. Nima gap? Kitob o'qiyapman, baraka topkur, kitob. Bo'lar bo'lmasga shu musiqani qo'yaveringlar. O'tirib ham bo'lmay qoldi-ku dastlaringni. 1 daqiqa vaqtlaringni olaman, yuqoridagi videorolikni yaxshilab tomosha qilinglar. Ayniqsa oxirgi kulminatsiya nuqtasi sizlar shunchaki hayratda qoldiradi. Agar oxirigacha ko'rsanglar, kommentariyaga 3 raqamni yozib qoldiringlar. Videorolikning nomi The Black Hole, ya'ni bu qisqa metrajli video filmni britaniyalik ijodkorlar suratga olgan. U insonning nafsi haqida. Ya'ni insonda biror bir kuch-qudrat paydo bo'lsa, uning nafsi unga proporsional ravishda o'sib boradi. Dastlab bu kichkina narsalarni xohlaydi. Ya'ni sizda kuch bor, kichkina narsalarda. Xuddi videorolikda ham shu tasvirlangan. Keyinchalik uning nafsi xuddi bambuk daraxti kabi tez o'sib boradi va mana shu o'sish mobaynida u o'ziga tegishli bo'lmagan, boshqalarga va jamiyatda boshqa insonlarga tegishli bo'lgan narsalarni xohlab qoladi va uni to'xtovsiz yulib ola boshlaydi. Nafs shunaqa narsa. U kimligiga qarab o'tirmaydi. Unda har bir insoniy tuyg'ular o'lib boradi va hammasini o'ziniki qilishga harakat qiladi. Va oxir oqibatda videorolikda zo'r chiqarib bergan va o'sha uning nafsi insonni halok qiladi. Bu bizning muqaddas dinimizda ham xuddi mana shunaqa berilgan. Videorolik sizga yoqqan bo'lsa, 1 dan 5 gacha baholang.
Videoni oxirigacha tomosha qiling. Siz mana bu ikkita kitobni umuman o'qimagansiz, katta ehtimol bilan. Lekin o'qimagan bo'lsangiz ham bu ikkita kitobni yaxshi bilasiz. Qanaqa deyishingiz mumkin? Albatta kinolar orqali. Hayotda shunaqa kinolar borki, ular kitobidan-da mashhurroq. Misol uchun Uzuklar hukmdori, Taxtlar o'yini yoki Cho'qib turgan ota. To'g'ri, kitoblari ham yaxshi, lekin mana kino ularni ulug'lagan. Mana bu kitoblarni tanishtirib o'taman. Balki ularni siz kinosini ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Birinchisi, agar yozib ko'rgan bo'lsangiz, kommentariy yozib qoldiring. Bu xarobadan chiqqan millioner. Buni kinosini ko'rmagan odam bo'lmasa kerak. Albatta o'sha bolani surati bilan chop qilingan. Ikkinchisi esa buni ko'proq 35+, 30+lar yaxshi biladi. Bu Habib. Kinosini ko'rganmisiz? Sizga ko'proq qaysi birini kinosi yoqqan? Albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz 3 raqamini va like bosishni esdan chiqmasin. Obuna bo'lgansiz deb umid qilaman.